Kombayn sotiladi. Orqa balonlari yangidek, oldi holati ishlab turgan, yorig'i yo'q oldi balonlari. Yangidek holatda, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Жатка germanskiy pichoqlar qo'yilgan yangi. Жатка umuman teri ham bo'shamagan, yangi holatda жаткasi. Konditsionerlari ishlaydi. Metal detektor, kamni detektor hamma yog'i ishlaydi. Pichoqlari zo'r holatda. Sezonga tayyor. Kamchiliklari qilib qo'yilgan. Katta remeni yangi qo'yilgan. Orqa ikkala baloni ham kama yangidek. Hech qancha ishlamagan. Silos tunnellari yangi. Motor 7511 turbinalik motor. Motori yangi holatda, gilza porshon turbina, hamma joyi zo'r. Kamchiligi yo'q. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar.